Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, YouTube kanali a'zolari. Barchangizga 1 sentyabr Mustaqillik bayrami muborak bo'lsin. Hammangizni ushbu kun bilan chin yurakdan muborakbod etgan holda, yana shoir Alisher mana shu yurtimizni 30 yoshiga, men ham o'sha mustaqillik tengdoshiman. O'sha 30 yillikka atab yozgan she'rim bor edi, o'shani bugun e'tiboringizga havola qilaman. O'z yurtim uchun bu she'rni yozdim dafatan. Derlarkim, ostonadan boshlanar vatan. Yurtlar ichra yurtim yoshi yeru osmondir. Mening yurtim mustaqil O'zbekistondir. Biz 30 yil ortga biz bir solsak nazar. Mening yurtim bir go'dakdek dunyoga keldi. Minbardan Islom bobom turib o'sha kun O'zbekistonni mustaqil deb e'lon qildi. Yurtdoshlarim, o'zi o'zbek, o'z o'ziga bek. O'zbek so'zin ma'nosi ham asli nomida. To'rt ezgu rang jam aylagan millat bayrog'im hilpiraydi baland minbarlarning tomida. Gerbimizda humo qushi qanotin yozib, mustaqillik neligini anglatar bizga. Abdulla va Mutol bobom yaratgan navo jo bo'lgandir ongimizga, shuurimizga. Qadim o'tmish yodgorliklar tikdir hamisha. Aqlimizni lol qiladi bunday nafosat: qo'lyozmalar, bitik toshlar, ko'plab kitoblar ona vatan tarixidan berar dalolat. Qonli o'tmish tarixingdan kelar sadolar. Mard qalqonlar istiqlol uchun bo'ldi fidolar. Shu ularni biz bu o'rinda yod etsak bir dam, zolim kirning boshin olgan To'maris momom bir hiylani o'ziga aylabon yaroq. Shoh Doroni yolg'iz o'zi mahv etgan Shiroq. Xorazmda yurt ahvoli bo'lsa hamki tang, Jaloliddin Chingiz birla qildi rosa jang. Zulqarnayn Spitamin yengay deganda, tani jonsiz qolib, boshi qolmish laganda. Mo'g'ul zulmi tormor etdi, Temur qilib jang. Ovrupada ul zotni terlar Temurlang. Yaroq birla jang qilmoqlik yo'lidan kechib, bir zotlar bor, tarixingdan ketmaslar o'chib. Behbudiy, Qodiriy, Fitrat va Cho'lponlaring, ma'rifatla jang aylagan mard o'g'lonlaring. Istiqlol uchun kurashlar bo'ldi ko'p yiroq. Bu zahmatlar samarasiz ketmadi biroq. 1991 yil 1 sentyabr shodlik tongida istiqlol jo'sh urdi barcha inson ongida. Yana bir bor 1 sentyabr mustaqillik ayyomingiz muborak bo'lsin!